Odil Yoqubov, Ulug'bek xazinasi. Qalandar uni bilagidan ushlab qattiq siqdi. So'zimga quloq sol Qashqar. Bu razil yumushlaring evaziga Padarkush shahzodadan qancha tilla olding? Qashqar allaqanday ko'ngli o'ksib, bir bechora gadoga tillani kim beradir dedi. Marhamat qilsa, qornimizni to'ydirar, bo'lmasa u ham yo'q. Bo'lmasa so'zimni eshit Qashqar. Agarchi bu ikki mavlononi qutqarmoqqa yordam bersang, qo'lingga 100 tilla sanab beraman. 100 tilla dedi Qashqar ichida. 100 tillani qaydan oladi bu gado? To'satdan Ali Qushchining qo'lida qolgan Amir Temur oltinlari to'g'risidagi mishmishlar esiga tushib, Qashqarning ko'zi charaqlab ketdi. Qaydam, odamlarning ko'ngliga qo'l solib ko'rmoq darkor, dedi u ehtiyotkorlik bilan. Bu yoqda Amir jondor bor, bu yoqda devonbegi, zindonbegi, soqchilar. Qalandar uning bilagini qattiqroq siqdi. Muddaoing savdolashmoqmi, narxini oshirmoqmi? Yo'q, yo'q, qiyinligini aytaman. Qiyinligini faqir ham biladi. Oson bo'lsa 100 tilla va'da qilmas erdik. Maqsad ayon, chorasini qidirib ko'raman, dedi Qashqar qo'lini bo'shatishga urinib. To'xta Qashqar, mavlonolar yotgan zindon saroyning qay yerida? Aniq bilib kelasan. Ularni qochirmoq qiyin bo'lsa, zindonga tuynuk ochib kirmoqning chorasi bormi? Buni ham bilib kelasan. Qulluq. Qashqar yana qo'lini bo'shatmoqchi bo'ldi, lekin Qarnoqiy boyagidan ham qattiqroq siqdi. To'xta, endi oxirgi so'zimni eshit Qashqar. Men bilaman, sen Nizomiddin Xomush hazratlarining amri bilan faqirni izlab yuribsen. Hazrat mening boshimga tilla va'da qilgandir, to'g'rimi? To'g'ri. Yaxshi, bilib qo'y Qashqar. Faqirning boshini tillaga sotmoqni o'ylasang, o'z boshing ketadi. Bu sirni oshkor etsang, bizdan qochib qutulmassan. Osmonga chiqsang, oyog'ingdan sudrab tushaman. Og'zimdan yutib, qulog'imdan chiqaraman. Uqdingmi? Bas, senga bir hafta muhlat beraman. Bir haftadan keyin Ko'hak tog'ining etagidagi yong'oqzorda tun yarmida uchrashurmiz. Bu so'z ma'qul bo'lsa, Kalomulloy Sharifni qo'lingga olib qasamiyat qilg'il. Yuziga niqob tortgan sersoqollardan biri yostiqday keladigan Qur'onni qo'liga tutqazdi. Qashqar uni olib o'pdi, ko'zlariga surtdi. Billohi azim. Qashqar lablarini pichirlatib qasamiyat qilib bo'lgan hamon davradagilardan biri qo'lidan Qur'onni tortib olib, boshiga boyagi qora jun qopni tashladi. Boshqalari qo'llarini qayirib bog'ladi. Keyin yerga yiqitishib, go'yo bir qop go'shtday sudrab ketishdi. G'ordan chiqqanlardan keyin bo'lsa kerak, uni ko'tarib egarga o'ngarib olishdi-da, qayoqqadir ot choptirib ketishdi. Ular yana boyagiday uzoq yo'l yurishdi. Qandaydir jarliklardan, ariqlardan oz sakratib o'tishdi. Nihoyat bir joyda egardan tushirishib, qopning bog'ichini yechdilar-da, o'zlari tasir-tusir ot choptirib ketishdi. Qashqar jon talvasasida bog'ichni bo'shatib, boshini qopdan chiqarganida suvorilarning qorasi o'chgan, faqat uzoqlashib borayotgan ot tuyoqlarining dupurigina eshitilar, chilvira beliga bog'langan arg'umog'i yonida depsinib turardi. Qashqar tevarak atrofiga razm soldi. Uni Zarafshon bo'yidagi To'qayzorga tashlab ketishgan, olisda Qalandar aytgan Ko'hak tog'i elas-elas qorayib ko'rinardi. Qashqar ust boshini paypaslab ushlab ko'rdi. Qaroqchilar hech narsaga tegmagan. Belidagi qilichi, boshidagi dubulg'asi, hammasi o'rnida edi. Qashqar otiga minib, shahar tomon yo'l oldi. Bir necha kungacha go'yo buning hammasini tushida ko'rganday xayoli parishon bo'lib yurdi. U nima qilishini bilmas edi. Bir ikki marta hazratlarining oyog'iga yiqilib, sodir bo'lgan voqeani aytib berishga jazm qildi. Lekin har safar buni o'ylaganida ko'z oldiga qabrga o'xshagan g'or, uni qurshab olgan qaroqchi sifat kimsalar kelar, Qalandarning bilib qo'y Qashqar, bu sirni oshkor etsang, bizdan qochib qutulmassan. Osmonga chiqsang, oyog'ingdan tortib tushiramiz degan so'zlari esiga tushardi.
Qashqir hamon tush ko'rayotganday parishon xotir bo'lib yursa ham, Qalandarning topshirig'ini unutmadi. Ba'zi narsalarni zimdan surishtirib ko'rdi. Lekin ali qushi bilan Mavlono Muhiddin yotgan hibsxonaga kirish amri mahol edi. Buning uchun yo amir jondorni qo'lga olish, yo devonbegining muhri bosilgan farmoni bo'lishi, yoxud zindonbegining qo'yniga qo'l solib ko'rish kerak edi. Qashqir o'ylay-o'ylay, axiri amir jondorni qo'lga olishga ahd qildi. U ko'pdan beri amir jondorni zimdan kuzatib yurar, so'nggi paytlarda amir allaqanday besaranjon bo'lib qolganini ham sezar edi. Yolg'iz amir jondor emas, barcha saroy ahli osoyishini yo'qotgan, hamma bir-biridan qo'rqar, bir-biriga ayg'oqchilik qilar, zotan saroyda farog'at qolmagan edi. Qashqir qulay fursat topolmay yurib, axiri shu bugun yorilgan edi. Lekin amir jondor hushyorlik qildi, ko'nglini ochmadi. Ha, Qashqir, nechuk qafasga tushgan och qashqirday tinim bilmay aylanasen? Qashqir yomon bir ish ustida qo'lga tushganday yalt etib qaradi. Darvozaxonaning eshigida amir jondor turar, uning baroq qoshlari ostiga yashiringan ko'zlari sinovchan qisilgan, qovog'i o'yilgan edi. Shahzodaga sirni ochibdi, uyim kuydi. Amir jondorning miyig'iga kulgi yugurdi. Nechuk qaldiraysan, Qashqir? Mana farmon. Bor, Mavlono Muhiddinni hibsdan chiqarib olib kel. Qashqirning ko'zlari ola-kula bo'lib ketdi. Ali qushchi gunohiga iqror bo'lganmi? Ali qushchi o'lganda iqror bo'lar. Mavlono Muhiddinni aytaman. Ali qushchi iqror bo'lmasa, nechuk Mavlono Muhiddin hibsdan bo'shatilar? Sababi, Amir jondor zaharxanda bilan kuldi. Sababi, davlat panohning ishqi Mavlono Muhiddinning ojizasiga tushibdi. Qaysi ojizasi? Dedi Qashqir hayron bo'lib. Shahzoda Abdulaziz xushtor bo'lib, Amir Ibrohimbekning o'g'lidan tortib olgan malak emasmi? Sen bilmagan sir asror yo'q, mug'ambir. Bilaman, sababi Qalandar Qarnoqiy degan bir darvesh. Qashqir so'zini oxiriga yetkazmay g'udranib qoldi. Qaysi Qarnoqiy? Ne deb g'uldiraysan, shaytoni basir? Ey amirim, bir devona bor edi, shu sanamni deb xushidan ayrilgan. Xo'sh, zindonga tushamizmi? O'zing tushib olib chiq. Siz tushmasangiz, zindonbegi faqirga ishonmas, amirim. Xo'p, yur, dedi Amir. Lekin darvozaxonadan chiqishdan oldin Qashqirning yelkasidan ushlab to'xtatdi. To'xta, Qashqir. Boya bir so'z aytgan eding. Qaysi so'z? Ishonchli kishilar bor degan eding. Qashqir hadiksirab eshikka qaradi. So'ng Amirning quloqiga egilib shivirladi. Ko'ksaroy bu so'zni ayta turgan joy emasdir, amirim. Boshqa payt aytaman. Yana yig'lamoqni boshladingizmi, Mavlono? 3 oy bo'ldi. Tuni kun ko'z yoshi to'kasiz. Foydasini ko'rdingizmi? Ali qushchi qo'llarini ko'ksida qovushtirganicha muzday devorga suyanib turardi. Zimiston xonaning bir burchidan Mavlono Muhiddinning yig'i aralash zaif ovozi eshitildi. Foydasi bo'lar edi, agarchi siz so'zimga kirsangiz. Ta'assuflar bo'lg'aykim, sizning so'zingizga kira olmas men. 100 marotaba aytdim. Qaysarlik qilasiz. Bu qaysarligingiz bilan o'zingizni ham, kaminaday nogiron bir faqirni ham bu jahannamga tiriklayin ko'mishsiz. Qorong'ida piq-piq yig'i ovozi eshitildi. Mislsiz mung va istirobga to'la bu ingichka tovush ali qushchining ko'ksini teshib o'tganday bo'lib, qo'llari bilan quloqlarini bosdi. Ko'zlarini chirt yumib oldi. Mana, 2 oydan oshdi. Ahvol shu. Tuni kun yig'i, nola, ta'na malomat. Ali qushchi boshiga tushgan hamma musibatga, ochlikka, sovuqqa, nafasni bo'g'uvchi qo'lansa hidga, kana va suvaraklarning xurujiga, hammasiga bardosh qilishga tayyor. Lekin bu ovoz, nogiron go'dakning yig'isiday bu zorligi yuragini tilka-tilka qilayotganday qiynalar, istirob chekar edi. Birinchi kunlari u Mavlononing yig'isini eshitganda, o'zi ham ko'z yoshlarini tiya olmay to'lg'andi. Uni yosh boladay yupatishga urindi. Sabr toqatga chaqirib, yalinib yolvordi. Uzoq-uzoq nasihatlar qildi. Lekin bu nasihatlar Mavlononing quloqiga kirmas, ko'z yoshlarini buloqday oqizib, nola chekkani chekkan edi. Bir tomoni Mavlonoga ham qiyin. U hibsga tushgan dastlabki kunlari qattiq yotib qoldi.
Kechalari olovday yonib, alaxlab chiqar, yomon tushlar ko'rib uvvos tortib uyg'onib ketar, ko'zlariga alla nimalar ko'rinib, qorong'i burchakka tiqilib olar va bir nimalar deb pichirlar edi. Shunday paytlarda alaxushchi uning aqlidan ozishidan yo o'lib qolishidan qo'rqib vahimaga tushar, go'yo bunga o'zi aybdorday kechasi bilan mijja qoqmay qiynalib chiqar, ayni zamonda yuragidagi sirni ocha olmasligini, bu sirni ochishga haqqi yo'q ekanini tushunib, ikki o't o'rtasida yonar edi. U Mavlono Muhiddinga qo'lidan kelganicha yordam berishga, uning joniga ora kirishga urinardi. Kelgan ovqatning ko'proq qismini unga berar, kechalari chakmonini uning ustiga yopib, o'zi tong otguncha tor xonani aylanib chiqardi. U endi faqat shunday paytlarda Mavlono Muhiddin uyquga ketib, o'zi esa sovuqdan tishlari tishlariga tegmay, tor hibsxonani g'ir aylanib yurgan paytlaridagina orom oladigan bo'ldi. Shunday bedor turlarning birida uning xayoliga g'alati bir fikr keldi. So'nggi yillarda alaxushchi katta bir risola yoza boshlagan edi. Risolai Dar Falakiyot deb nomlangan bu kitob koinot ilmining eng murakkab masalalariga bag'ishlangan edi. U risolaning muqaddimasini, to'g'rirog'i muqaddimaning birinchi qismini yozib tugatgan edi ham. Hindistan ilmining asoslariga bag'ishlangan bu qismda alaxushchi nuqta, chiziq, sath, to'g'ri va egri chiziq, mutasavvi to'g'ri mutasavvi chiziqlar va nihoyat doira tushunchalariga batafsil to'xtagan, lekin tabiat masallariga doir ikkinchi qismini hali boshlay olmagan edi. Alaqushchi kechalari Mavlono Muhiddinning ko'zi ilinganda, zimiston xonani sekin aylanarkan, nogahon xayoliga shu risolani davom ettirib, uni nihoyasiga yetkazish fikri keldi. Rost, qog'oz qalamsiz koinot ilmining chigal masallarini yechish qiyin. Lekin ne chora? Qog'oz qalam yo'q deb umri behuda o'tadimi? Bir chorasini qilmoq kerak. U risola ustida qayta-qayta o'ylarkan, bu ish ko'ngliga katta tasalli berishini sezib qoldi. Tor xonani ohista aylanib, falak ilmining murakkab qonunlarini idrok etarkan, hibsda yotgani batamom esidan chiqar, ko'nglidagi barcha tashvish, barcha g'am anduh go'yo to'zg'ib ketar, hatto qalbidagi so'nmas dard, enasi tillabibi to'g'risidagi notinch o'ylar ham xayolidan ko'tarilar edi. Mana bugun ham Mavlono Muhiddin mizg'ib ketganday bo'lib, hibsxona jimib qolishi bilan alaxushchining xayoli yana o'sha suyukli risolasiga ketdi. Lekin fikrlarini bir joyga to'plab, endi chor unsur, o't, havo, suv va tuproqdan tashkil bo'lmish jismlarning tarkibi haqida o'ylashga kirishgan ham edi, Mavlono Muhiddin uyg'onib ketib, yana ko'z yoshini boshladi. Shu sababmi uning nolasi bugun har kungidan ham battar tabini xira qildi. Bu ne fozil kim hayotni teran idrok etmasa, idrok etib sabr toqat qilmasa dedi u kuyinib. Nahotki bu zot o'sha riyoziyot ilmida hech bir alloma bas kelolmaydigan mashhur va ma'lum Mavlono Muhiddin hazratlari bo'lsa. Ey parvardigori olam! Boshimga ne savdolar solsang solg'aysin, va lekin bu bandangday beqaror va subutsiz qilmagaysin. Zimistonxonaning bir burchidan Mavlono Muhiddinning ingichka, nogiron ovozi eshitildi. Ey Parvardigor, bu qaysarlikdan endi ne foyda? Bu kufr kitoblar alhol kimga kerak? Alaxushchi go'yo yuragiga birov nish urganday qaltirab ketdi. Ne dedingiz, birodar aziz? Kufr kitoblar? Bu qabih so'zni aytmoqqa qanday yuzingiz chidadi, Mavlono Muhiddin? Vijdondan so'zlamang. Noshariy kitoblar bitib, gunohi kabrga botmasak, Alloh taolo boshimizga bu kulfatlarni solmas edi, Mavlono. Alaqushchi asabiy kuldi. Bu so'zni bir bandayi g'ofil aytsa ajablanmas edim. Lekin sizday yetuk allomaning og'zidan eshitmoq aqlga sig'maydi, Mavlono. Zero bu uqubatni siz bilan menim boshimga haq taolo emas, osiylik qilsam o'zing kechirgaysen parvardigor olam. Haq taolo emas, o'z padari buzrukvoriga qilich ko'targan bir padarkush solgandir Mavlono. Tangri taolo lozim va lobit ko'rmasa, bu g'urbat bo'lmas edi.
Ala xushchining asabiy pirpiragan lablariga kinoyali tabassum yugurdi. Ha, Tangri taolo lozim ko'rsa, shu bugun bu g'urbatdan soqit bo'lursiz. Inshaalloh shunday. Va lekin buning uchun shahzodaga muqovamat qilmay, gunohimizga iqror bo'lmog'imiz darkor. So'zingizda mantiq yo'qdir, azizim. Xo'p, Kamina shahzoda bilan o'shal takabbur hazrat aytganday, bidin kitoblarni yashirib, g'ayrishariy yumush qilib men va buning jazosini tortmoqdaman. Va lekin sizchi? Siz jannatmakon ustodning vasiyatidan yuz o'girib, bu sirni ochdingiz. Kufr kitoblar yashirilganiga Qur'oni sharifni o'pib iqror bo'ldingiz. Haq so'zmi bu? Xo'sh, haq so'z bo'lsa, siz nechun jazo tortmoqdasiz? Tangri taolo nechun sizga bu jazoni loyiq ko'radir? Faqir sizning gunohingizga kuyganman. Yo'q, dedi Alaqushcha hansirab. Siz kaminaning gunohimga emas, o'z gunohlaringizga kuymishsiz. Ul allomalar sarvari, hokimi odil, ustod Mirzo Ulug'bekning so'nggi tilagini oyoq osti qilganingiz uchun Alloh taolo sizga bu intiqomni lozim va lobit ko'rmishdir. Zero, so'zimni bo'lmagaysiz, Mavlono. Zero, Xudovandi Karimning bandai mu'minlari bo'lmish ahli donishlar bitgan bu nodir kitoblarni yashirmoq gunoh emas, ularni aqli fasod gumrohlar qo'liga topshirib, yo'q qilmoq gunoh kabirdir, Mavlono. Yo'q qilmoq niyati yo'qdir. Yo'q bo'lsa, nechun ahli donishlar yaratgan bu durdonalarni makruh deb ataydir? O, Mavlono, Mavlono. Alaqushcha yuragi tars yorilib ketayotganday bo'lib, qattiq uf tortdi. Ne chora, ustod Mirzo Ulug'bek peshonamizga sig'madi. Ul allomai vohid Mavaraun Nahr osmonida porlab turgan bir shams edi. Bu shamsni so'ndirgan johil ulamolarning muddaosi menga ayondir. Zero, uzluksiz urushlardan charchab, ustod davrida yengil nafas olgan bu sho'rlik el nadomatlar bo'lg'aykim, tag'in mustabid shoh changaliga tushdi. Mustabidlar esa ilmi ma'rifatga do'st bo'lolmaydir. Zero, biri suv bo'lsa, biri olov, biri ziyo bo'lsa, biri zulmatdir, Mavlona. Alaqushcha nafas yetmay tomog'ini siladi-yu, jim qoldi. O'rtaga cho'kkan jimlikda qayerdandir bir burchakdan Mavlona Muhiddinning yig'lamsiragan mahzun tovushi keldi. Ne qilay, azizim, ne qilay? Sabot qiling, birodar. Zero barcha mustabid shohlarning kuchi qilichida bo'lsa, ahli donishlarning iqtidori shundakim, ular zulmatdan so'ng oftob chiqishini biladir. Oyning yarmi qorong'i bo'lsa, yarmi yorug'dir. Faqat bu oftobni sabot bilan kuta olmoq kerakdir. Toki sabot qilmoq ham muqovamat qilmoq bilan tengdir, Mavlono. Yo Rabbi, bu g'urbatda ham muqovamatni o'ylaydir. Siz bo'lsa, jon saqlamoqni o'ylaysiz, lekin jon saqlamoq aqtida bu tuban padarkushning oyog'iga yiqilib, ustodning vasiyatiga xiyonat qilganda ne bo'ldingiz? Kamina bilan bir zindonda yotibsiz. Agarchi siz bu yo'ldan qaytsangiz edi. Yo'q, qaytmasmen, dedi Alaqushcha qorong'ida entikib. Ustodning pokiza ruhiga xiyonat qilib, bu nodir xazinani mahv etgandan ko'ra, faqir bu qabrga tiriklayin ko'milganim maqbuldir. Bu nuqosil aql gumrohlarga bosh egib, bo'lg'usi nasllar, avlod va ajdodlar la'natiga qolgandan bu zindonda chirib ketganim yaxshidir. Alaqushcha jim qolishi bilan qorong'i burchakda yana Mavlona Muhiddinning shikasta tovushi eshitildi. Ustod yo'lida o'z joningizga qasd qildingiz. Durust. Faqirga rahim shafqat qilmadingiz. Durust. Va lekin enangizga rahim qilsangiz bo'lmasmi? Ha? Bechora kampir, uning holi ne kechdi? Alaqushcha indamadi. Qorong'ida uning og'ir entikib, allaqanday vishillab nafas olgani eshitildi xolos. Mavlona Muhiddin uning eng nozik joyiga tekkan, usiz ham bezillab turgan yarasini shafqatsiz tirnagan edi. Hibsga tushibdiki Alaqushchining ko'z oldidan o'sha mashum manzara. Kutubxonaga to'satdan bostirib kirgan navkarlar va ostonada yiqilib qolgan enasi tillabibi ketmas edi. Har safar Alaqushchi buni eslaganida vujud-vujudigacha qaqshab, o'zini qo'yarga joy topolmay qolardi.
Bu safar yuragi qattiq achishdi-yu, a'zoi badani bo'shashib, yerdagi bo'yraga o'tirib qoldi. U betining bezillagan yuragiga qo'lini qo'yib, uzoq o'tirdi. Nechundir ma'sum bolalik chog'lari, yozda enasi va padari Poki bilan birga soyabon aravada qovun sayliga chiqadigan paytlari esiga tushdi. Shahar tashqarisida, Obi Rahmat tomonlarda ularning bog'lari, qovun polizlari bo'lardi. Alaqchi ayniqsa qovun saylani yaxshi ko'rar, polizlar tepasiga tikilgan qamish kapalarni asalday shirin qovunlar ko'ngliga tekkanda palak oralab xom sapcha topib toshga yorib yeyishlarini, kechqurunlari chaylalardan ko'tariladigan achchiq tutun hidini, hududsiz dashtda bo'ladigan ko'pkar suvrollarini sevar, qishi bilan boqqa ko'chib chiqadigan bu zavqli damlarni sog'inib kutardi. Qishloqda ularning qarindoshlari, son sanoqsiz amma xolalari bo'lardi. Yuzlari turshakday burishib qolgan, lekin tillaridan bol tomgan bu mehri daryo amma xolalar kichkina alana ko'rganda atrofida girgitton bo'lishar, yuz ko'zlardan o'pishib, biri hovuch-hovuch mayiz, biri turshak, biri yong'oq bilan cho'ntaklarini to'ldirib yuborishardi. Enasi tillabibi bo'lsa, bu aylanib o'rgilishlardan qo'rqar, har kuni kechqurun isiriq tutatib, uning boshida aylantirar, kechalari esa mushtekkina bo'lib, uning boshida tong otguncha o'tirib chiqardi. Mushtupar ona, o'g'lining bolalik chog'laridagina emas, alaqushchi kap-katta yigit bo'lib, uloq, poyga va chovgan o'yinlarga qatnashib yuradigan paytlarida ham tillabibi uning orqasidan qolmas. Goho, ehtiyot bo'l butalog'im deb qichqirgancha asov otlar orasiga kirib ketar edi. Enasining bu qiliqlaridan uyalgan alaqushchi harchan iltimos qilmasin, yalinib yolvormasin, hatto qattiq quruq so'zlamasin, foyda bermas. Tillabibi butalog'im deb qichqirganicha orqasidan yugurgan edi. Alaqushchining xayolini yana Mavlono Muhiddinning yig'lamsiragan tovushi bo'ldi. Dilingizga ozor bergan bo'lsam kechirgaysiz, Habibim. Ne qilay? Alaqushchi indamadi. Shu payt tashqarida qayerdandir olisda dukur-dukur oyoq tovushlari eshitilganday bo'ldi. Alaqushchi nafasini ichiga yutib, devorga suyandi. Mavlono Muhiddin ham hiqqillashdan to'xtab, birdan jimib qoldi. Tashqaridagi gurs-gurs qadamlar yaqinlashib, og'ir qulflarning sharaq-shirog'i sukutni buzdi. O'zing shafe bo'lg'aysan, Parvardigor, pichirladi Mavlono Muhiddin. Alaqushchi hamon devorga suyanib tikka turar, yuragi uvushib, oyoqlari qaltiray boshlagan edi. Temir qoplangan og'ir eshik ohista g'ichirlab ochilib, qo'lida sham ushlagan zindonbegi, uning ketida ikkita sipoh ko'rindi. Alaqushchi shamning xira shulasida Amir Sulton jondor bilan G'ilay Yasovulni tanidi. Amir jondor tashqarida qoldi. G'ilay Yasovul esa zindonbegining qo'lidan shamni olib ichkariga kirdi. Shamni boshi uzra baland ko'tarib, "Mavlono Muhiddin, qaydasiz?" deb so'radi. Xonaning bir burchida g'ujanak bo'lib yotgan Mavlono Muhiddindan sado chiqmadi. U behush yiqilib qolganga o'xshardi. "Gung bo'ldingmi, Mavlono?" dedi G'ilay sansirab. "Sohibi karam davlatpanohimning inoyatila hibsdan ozod bo'lding. Tur o'rningdan." Labbay? Ha, ha? Mavlono Muhiddin G'ilayning so'ziga nihoyat endigina tushunganday apil-tapil o'rnidan turdi, lekin yoruqqa chiqmadi. U qorong'i burchakda ivirsib, nimanidir qidirar, allanimalarni pichirlab, go'yo aqldan ozgan odamday o'zini u yoqdan bu yoqqa otar edi. "Mavlono, chiq zindondan," dedi G'ilay baqirib. U qo'lidagi shamni balandroq ko'tarib, devorga suyanib turgan alaqushchiga qaradi. "Yo Rob, o'zing shafqat qilg'aysan," dedi alaqushchi yuragi muzlab. Lekin Yasovul indamadi. U ko'zlarini g'alati o'ynatib bir ishshaydi-da, xonadan chiqdi. Nahot to'xtamas, nahot bir so'z aytmay, bu sovuq go'rda tiriklayin qoldirib ketar. Temir qoplangan og'ir eshik ohista g'ichirlab yopildi. Yo'lakdan tushib turgan xira yorug'lik so'nib, hibsxona yana mudhish qorong'ilikka cho'mdi. Alaqushchi a'zoi badani bo'shashib, bo'yraga tiz cho'karkan, Mavlono Muhiddinga aytgan boyagi gaplari esiga tushdi. Xayolidan g'ururi g'olib kelib aytgan boyagi takabbur so'zlar uchun ko'k yuborgan bir intiqom emasmi bu, degan fikr o'tdi. Lekin ikkinchi daqiqada qalbida yana o'sha isyonkor tuyg'ular jo'sh urdi. Vijdon amriga bo'ysungan, sadoqati zohir bir qo'linga bu jazoni lozim va lobit topib
tuballikka yuz tutgan ul subutsizga mehr shafqat inom etsang, adlu insof qayda, ey parvardigori olam, dedi u xayolan. So'ng peshonasini g'adir-budir devorga qo'yib pichirladi. Boshga tushganni ko'z ko'rar, sabr qil ali, sabr.